Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamning muborak bir bashoratli mo'min musulmonlar uchun, ummatlari uchun bir bashoratli hadislari bor. Hazrat Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, qaysi bir musulmon erkak yoki musulmon ayol juma kunida yoki juma kechasida vafot qilsa, Alloh subhanahu va taolo o'sha bandani, ya'ni o'sha muslim va muslimani Alloh taolo qabr azobidan xalos qiladi. Alloh taologa yo'liqqunga qadar qabr azobidan Alloh taolo uni ozod qiladi degan ekanlar. Mo'min musulmonlar uchun eng katta Payg'ambar alayhissalatu vassalamning ulug' bashoratlaridan biri mana bu hadisdagi aytilgan qaysi bir insoniki agar juma kunida vafot qilsa, kunduzi bo'ladimi, kechasimi, bu ba'zi ulamolarimiz aytgan ekanlarki, husnul xotimani belgisi degan ekanlar. Ya'ni xotimasi chiroyli bo'lishligini belgisi juma kuni yoki kechasida vafot qilishlik degan ekanlar. Shunga yo'ygan ekanlar. Mulla Ali al-Qori rahmatullohi alayhi